Salom, mening ismim Tot va bu mening Telegram kanalimdagi bilasizmi rubrikasi. Ushbu rubrikadagi videolarda men tomoshabinlardan kelgan qiziq savollarga va da'volarga qisqa va tushunarli qilib javob beraman. Va bugungi videoda men hozirgina sodir bo'lgan bir qiziq hodisadan foydalangan holda bir juda ham keng tarqalgan tushunmovchilikka oydinlik kiritaman. Va bu tushunmovchilik esnash haqidagi tushunmovchilik. Kontekstni keltiraman. Hozirgina shu ishxonamda bir hamkasbim soatlab yuragida ezvordi. Esnordi va bunga javoban boshqa hamkasbim so'radi. "Tinchlikmi, esnayapsan? Charchadingmi?" deb. Bunga javoban mana shu esnayotgan hamkasbim dedi. "Yaxshi uxlamadim shekilli, uyqum kelyapti" deb javob berdi. Ya'ni mana shu ikkalasida shu noto'g'ri tushuncha. Bizning esnashimizga sabab bu bizning charchaganimiz yoki uyqumiz kelganligi. Va aslida bu noto'g'ri. To'g'ri, bizning esnashimiz va charchashimiz yoki uyqumiz kelishi orasida bog'liqlik bo'lsa-da, bu bog'liqlik to'g'ridan to'g'ri bog'liqlik emas. Bizning esnashimizga sabab bu tanamizdagi karbon dioksid, ya'ni uglekislot gaz disbalans bo'ladi. O'zbekchalar esimdan chiqib qoldi. Nomunatanosilik disbalansi va kislorod yetishmovchiligi. Ya'ni bizning miyamizga va mushaklarimizga kislorod yetishmovchiligi va shu tanamizdagi uglekislot gaz ko'payib ketganda biz mana esnaymiz. Chunki miyamiz aytadi, "Cho'ta yetishmayapti. Esna davay" deydi. Biz bang'illatib, deb esnaymiz. Shu bilan uglekislot gazni chiqarib yuboramiz va bizga kerakli bo'lgan kislorodni olamiz. Bunga sabab nima? Nima uchun mana biz esnayapmiz? Nima uchun shu kislorod yetishmovchiligi bo'lyapti yoki uglekislot gaz disbalansi bo'lyapti? Bunga sabab motorika sustayishi. Motorika sustayishi degani bu bizning tanamizdagi tizimlar sekinlashishi. Ushbu tizimlar deganda harakatni ham nazarda tutyapman. Ya'ni aytaylik, biz nafas olishimiz, lehki, o'pkalarimiz odatda 12 dan 20 tagacha nafas olamiz 1 minutda. Lekin motorika sustayganda 10, 12, 13, ya'ni nafas olishimiz sustayadi va shu bilan kislorod kam keladi va uglekislot gaz tanamizda to'planadi. Mana shu. Bunga sabab nima? Mana shu joyda ko'pchiliklar apirislik qilib, mana shu charchash tufayli bo'ladi deydi. Yo'q. Aslida biz odamlar hech qachon charchamaymiz. Tanamizda gluconeogenez degan proses borki, biz hech qachon charchamaymiz. Charchash degan tushuncha bizning organizmimizda yo'q. Bu charchash degan narsani biz o'zimiz o'ylab topganmiz odamlar. Gluconeogenez degani bu bizning tanamiz energiya ishlab chiqarish tizimi degani. Ya'ni gluconeogenez bu shunchaki mana bizning mushaklarimizga va miyamizga shakar yetkazib berishi. Mana shu proses gluconeogenez deb ataladi. Va gluconeogenez sustayganda, ya'ni shu ushbu proses sekinlashganda bizning motorikamiz ham sekinlashadi. Ya'ni agar gluconeogenez sustlashmasa, sekinlashmasa biz yillab to'xtamasdan ketmon chopishimiz mumkin. Ne problem. Agar energiya to'xtamasdan kelsa demoqchiman. Ya'ni bir tarafdan misol uchun bizda hozir kapelnitsa bo'lsa shakar bilan biz 10 yil to'xtamasdan ketmon chopishimiz mumkin. Ashe problema emas. Gluconeogenez davom etaveradi. Gluconeogenez sekinlashiga sabab bu bizning tanamizda shakar tugashi. Bizning shakar zapaslarimiz bor, asosan pechinda. Mana shu pechindagi jigar atrofidagi shakar ozayganda gluconeogenez ham sustayadi va shu bilan mana biz motorikamiz sekinlashadi va shu bilan biz kamroq nafas olamiz va shu bilan kislorod yetishmovchiligi bo'ladi va shu bilan karbon dioksid organizmimizda to'planadi. Mana shu joyda davom etamiz. Nima uchun men odamlar charchamaydi dedim. Buni oddiy misol qilib ko'rsataman. Afrikada bitta plemiya bor. Afrikalik plemiya, ular ov qiladi. Ularning ovi qanday? Ular bir kiyikni ko'rib, mana shu kiyikni haftalab quvlaydi. Chunki ularda energiya bor, ularda gluconeogenez ishlaydi, ular charchamaydi. Chunki charchash biz o'zimiz o'ylab topgan tushuncha. Ular shu kiyikni bir hafta to'xtamasdan quvlaydi va kiyik ham yuguradi. Kiyik ham charchamaydi, unda gluconeogenez bor kiyikda ham, lekin kiyikda o'sha shakar, jigardagi shakar qursin, yog' qolmaydi tanasida energiya qilib ishlatgani. Va oxiri kiyik nima bo'ladi? Sekinlashadi, borgan sari sekinlashadi va shu bilan afrikaliklar bir hafta shu kiyikni quvlab tutishadi, ovi muvaffaqiyatli bo'ladi. Ovqatini yeyishadi va yana keyin ovga ketishadi. Ya'ni agar bizda to'xtamasdan energiya kelsa, biz to'xtamasdan harakat qilishimiz mumkin, charchamaymiz. Charchash bu biz o'zimizga bog'lagan tushuncha. Chunki biz miyamiz juda ham erinchoq va energiya yetishmovchilik bo'lsa, miyamiz to'xtat ishingni deydi, sekinlash deydi. Lekin shu bilan o'ta sekinlashib ketsangiz, kislorod yetishmay qolsa, miya aytadi, "Voy dod, kislorod yetishmayapti, qiynalyapman." Kel kislorod deydi va shu bilan siz bang'illatib esnaysiz. Mana shu
videoni cho'zib yubordim, lekin как раз mana bilasiz nimaga to'g'ri keladigan. Tushundingiz degan umiddaman.